Marojnani yeyish nariyada tursin, yonidan o'tib ketsam ham tomog'im og'rib qolardi. Nimaga shuni ko'rdimmi? Shuni hozir va shu muzdek narsa xuddi menga tekkanday bo'lardi-da, tomog'im og'rib qolardi. Endi xuddi o'shani o'ylab ko'ring, shu muzdek narsani hozir yedim, meni tomog'im og'rib qoladi. Yoki ota-onalar, "Ey, muzdek yeyapsan, hozir tomog'ing og'rib qoladi" deb signal beramiz-da. Bo'ldi, tomoq og'rib qoladi. U tushunsa, tushunmasa farqi yo'q. Chunki miya unga og'rib qolishni signalini oladi. Ana shunday qabul qilishga bog'liq bu narsa. Qabul qilish to'g'ri bo'lsa, hattoki nimada? Effekt platsebo degan narsa bor. Platsebo degani dori shakliga keltirilgan, lekin dori emas. Misol, mel, oddiy mel ilgari doskalarga yozilgan mel ishlatilardi. Ana shunga o'xshagan narsadan oddiy kraxmal yo bir narsadan tayyorlangan dori shakliga keltirilgan shunaqa preparatlar bor. Ularda platsebo deyiladi. Effekt platsebo degan narsa bor. Bu nima degani? Masalan, bemorga shu darajada ishontirib, bu shu zo'r doriligini ishontirib bersangiz, masalan, og'riq qoldiruvchi nihoyatda kuchli. Men kecha ichdim, bitta ichganimda qoldi. Agar o'sha inson ishonib turib, menda ham xuddi shu natija bo'ladi deb ichsa, og'riq qoladi. Aslida u og'riq qoldiruvchi bo'lmaydi.